Endi biroqlar integrallash mavzusi bilan tanishamiz. Bizga ma'lummat, quyidagi formulani biz bilamiz. U ko'paytiruv v ikkita funksiya ko'paytmasining hosilasi teng u strix v o'sha u ko'paytiruv v strix mana bu formulani bilamiz. Xuddi shu formulani diferensial ko'rinishida quyidagicha yozishimiz mumkin. Diferensial u v ning diferensiali teng v ko'paytiruv du o'sha u ko'paytiruv dv. Bu yerda eslatib o'tamiz, du degani u funksiyaning diferensiali degani u strix ko'paytiruv dx. Mana bunga teng. Endi mana bu tenglikni ikkala tomonni integrallaylik. Integrallasak biz quyidagi tenglikni hosil qilamiz. Integral, bu yerda ham integral, bu yerda ham integral. Chap tomon diferensiallash bilan integrallash bir-biriga qarama-qarshi amallar. Shu sababli chap tomon u ko'paytiruv v ga teng bo'ladi. Bu tenglikdan mana v du ikkalasidan bittasini topamiz. Mana buni topaylik. U dv'ni topaylik. Uni ahamiyati yo'q. Mana bu yerga yozamiz. Bu formula ko'rinishida. Mana shu formulani ko'p ishlatamiz. Integral u ko'paytiruv dv teng uv minus integral v du. Mana shu formuladan foydalanamiz. Shu formula bo'laklab integrallash formulasi deyiladi. Ana endi bularni o'chirib olamiz. Bo'laklab integrallash formulasi yordamida endi quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Bu yerda u deb x ni olaylik. Mana bu yerda ikkita funksiyani ko'paytmasi. Bittasini u deb olaylik, ikkinchisini v deb. Mana bu qismini esa v emas, dv deb olamiz. Ya'ni v ni diferensiali deb olamiz. Demak, u teng x ga dv teng y darajasi x dx ga. Endi bu formulani qo'llash uchun bizga nimalar kerak? Mana u bilan u ni belgiladik, x dv mana bunga teng deb belgiladik. Bizga u kerak, u bor, v kerak. V ni topish uchun biz mana bu tenglikni integrallab topamiz. Y darajasi x ning integrali yana y darajasi x bo'ladi. Xo'p, v ni topdik. Endi v ni topdik. Endi du kerak. Ya'ni x ning diferensiali kerak. du teng dx ga teng bo'ladi. Hosilasi 1 ga teng ko'paytiruv dx, ya'ni dx ni hosil qilamiz. Xo'p, endi mana bu formulani qanday qilib qo'llaymiz? Eslab qolish uchun biz quyidagi ko'rinishda eslab qolamiz. U ko'paytiruv v ekan o'ng tomonda. Endi mana bu ikkitasini ko'paytirar ekanmiz. Minus, minusdan keyin v du, v ni du ga ko'paytirar ekanmiz. Mana bu ikkitasini ko'paytirar ekanmiz. Demak, o'rtada minus bo'lar ekan. Demak, bularni shunchaki ko'paytiramiz, bu ikkitasini ko'paytirib integrallaymiz. Mana endi ko'ramiz. Bu integral teng bo'ladi. Teng. Demak, u ko'paytiruv v, mana o'ng tomonda u ko'paytiruv v, x ko'paytiruv y darajasi x, minus integral v ko'paytiruv du, y darajasi x dx. Endi y darajasi x ni biz osongina integrallay olamiz. Teng x, y darajasi x minus y darajasi x plus s. Oxirida s'ni qo'shib qo'yamiz. Shunday qilib biz mana bu integralni topdik. Bu e'tibor beradigan bo'lsak, x ko'paytiruv y darajasi x bu jadvalda yo'q. To'g'ridan to'g'ri hisoblab integrallay olmaymiz. Bo'laklab integrallash yordamida biz mana bunday qilib uni javobini topishimiz mumkin ekan. Hop, endi navbatdagi misolni ko'ramiz. Bu yerda muhimi mana bu ko'rinishni eslab qolinglar. Biz masalan, bu yerga u yozyapmiz, mana to'rt burchakni bu uchiga u ni yozyapmiz. Bu uchiga dv ni yozyapmiz. Bu yerga du, buni diferensiali, bu yerga v, buni integrali. Keyingi misolni ishlaymiz. Ikkinchi misol.
Верда. Верда хам икта мана x көпайтыру. Мана бұқсыны алахида алайдык. Демек u деп x ны алайдык. dv деп синус x dx ны аламыз. U ны дифференциалы. Дифференциалын тапамыз dx болады. А бұны интегралын тапамыз. Синусның интегралы минус косинус. Демек v тең минус косинус x. Бұрда біз сыны плюс сыны жазмай тұрамыз. Бізге мана шу қысымы керек боласыз. Ана енді бөлекдеп интегралдаш жордамыда біз бұны қысаблаймыз. Тең. U көпайтыру v. Юқарда айтып өттік. Мана ikkitasini көпайтырамыз. X көпайтыру минус косинус x. Демек минус x косинус x болады. Минус. Ана интеграл алды деген минус. Интеграл. Енді интеграл астыда мана ikkitasini көпайтырамыз. Яғни минус косинус x көпайтыру dx. Яғни минус косинус x көпайтыру dx. Енді косинусының интегралын біз біламыз. Оны осан кені қысаплай аламыз. Тең. Бұны өзіні көшіріп жазамын. Ба, минус бұдан минус плюс болады. Косинусының интегралы синус x болады. Енді ақырда сыны қошып қоямыз. Шындай қылып біз манабы интегралына қысапладық. Мана бұл ифадаға тең екен. Енді нұхайет мана үшінші мысалға өтеміз. Берді ниманы u деп аламыз, ниманы v деп аламыз. Логарифм x-ні u деп алайлык, dx-ні dv деп алайлык. Бұл қалда бұл интеграл тең болады. Бұл келелер алдан бізге v-ні өзі керек болады. Демек u тең логарифм x, dv тең мана бұқсымыны dv деп алдык. Енді бірінші қатардан біз бұны дифференциалдан тапамыз. Ду тең хасыласы бір тақсым x тең, мана көпайтыру dx. Бұның интегралы v тең, dx-нің интегралы 1-ге тең, x-ге тең. X. Мана таптык. Енді формулаға көрі, мана бұл ikkitasi көпайтырылады. Демек, мана бұл интеграл тең логарифм x көпайтыру x. X-ні алдыңге жазамын. Көпайтыру логарифм x минус интеграл. Минус интеграл. Енді мана бұл ikkitasini көпайтмасы. Яғни x көпайтыру 1 тақсым x. Бұл қалда бұл жерде x-ні 1 тақсым x-ке көпайтырсақ 1 хасыл болады. 1 dx. Тең. X логарифм x бұны өзін көшіріп жазамын. Минус бұның интегралы x болады. Яғни нұхайат сыны қошып қоямыз. Шындай қылып, мана бұл интеграл бұйдегі ифадаға тең екен.